Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yuqori sifatli Kino Time HD. Bugun biz sizlarga dramatik triller filmi haqida aytib beramiz. Film real voqealarga asoslangan bo'lib, unda sayyoh bir ayol Avstraliya o'rmonlarida maniak va odamxo'rga duch keladi. Voqealar rivojini albatta videoni oxirigacha ko'rib bilib olamiz. Film nomini esa video davomida aytib o'tamiz. Do'stlar, agar videoda qandaydir kamchilik bo'lsa yoki o'z istak takliflaringizni albatta izohlarda yozib qoldiring. Bu bizga keyingi videolar yanada sifatli bo'lishiga yordam beradi. Qulayroq joylashib oling, biz boshladik. Voqealar Norvegiyadagi Trollar devori deb nomlanuvchi tik qoyaga o'rnatilgan chodirdan boshlanadi. Bu yerda biz ikki alpinist, er-xotin Sasha va Tommini ko'ramiz. Tajribaliroq alpinist sifatida Sasha erini boshlab bormoqda. Kutilmaganda Sasha sirpanib yiqiladi, lekin yaxshiyamki bog'langan troslar uni qutqarib qoladi. Sasha nima qilib bo'lmasin ham quyosh botguncha cho'qiga chiqmoqchi, biroq eri Tommi bu ishni ertaga davom ettirishga ko'ndiradi. Надо возвращаться. Ладно. Chodirda er-xotin tog'larda sarson yurishni qachon tugatish haqida bahslashishadi, ammo Sasha hech narsani eshitishni ham xohlamaydi. Ayol uchun tog'dan ham yaxshiroq narsa bu hali chiqilmagan yangi tog'lardir. Lekin ertasi kuni havo yomonlashgach, ular pastga tushishga qaror qilishadi. Ammo kuchli qor va tosh ko'chkisi oqibatida Tommi sirpanib, toshga boshi bilan urilib yiqiladi. Erkak hushsiz. Sasha esa bor kuchi bilan arqonni ushlab turishga urinmoqda, lekin ayolning qo'llari charchab, arqonni qo'yib yuboradi. Tommi esa balandlikdan qulab, joyida vafot etdi. Oradan 5 oy o'tib, voqealar Tomning vatani Avstraliyada davom etadi. Beva qolgan Sasha erining omadli kompasini olib, mashinada ketmoqda. Uning yo'li qit'aning tog'li qismidagi milliy parkka qaratilgan. Rangerlar ofisidagi nazoratchi Sashani tog'larga yolg'iz bormaslikka chaqirib, u yerga borgan sayyohlarning ko'pchiligi bedarak yo'qolayotganini aytdi. Lekin Sashani bu gaplar to'xtata olmasdi. Yoqilg'i quyish shoxobchasida mahalliy erkaklar qitmirlik qilib, Sashaga gidlik xizmatini taklif qilishadi, lekin Sashaga bu umuman kerak emas. Qitmirlar hadeb gap otaverayotganini ko'rgan Ben ismli erkak suhbatga qo'shilib, qitmirlardan ayolni tinch qo'yishlarini so'raydi. Birozdan so'ng Sasha Bendan kanyonga qanday borishni so'raydi, chunki bu chekka joylarda navigator ishlamasdi. Shunda Ben u yerga borishning ikki yo'li borligini aytib, senga oson yo'l kerakmi yoki qiyinroq deb so'raydi. Sasha qiyinchiliklarni yaxshi ko'rgani uchun og'ir yo'lni tanlaydi. Вам полегче или посложнее? Мне как лучше всего. Nihoyat Sasha manzilga yetib keladi va tunash uchun chodir tayyorlaydi. Tong otgach, Sasha shiddatli daryo bo'ylab kayakda suzishni boshlaydi. Balandliklar o'zgargan joyda ayol oddiy xavfsizlik qoidalarini ham buzib, notanish joylarga sho'ng'iydi. Keyinroq xilvatroq joy topib, chodir quradi va uxlashga yotadi. Tongda esa ayolni tashqaridan kelayotgan shubhali tovushlar uyg'otib yuboradi. Tashqariga chiqib qarasa, yotishdan oldin daraxtga osib qo'ygan ryukzagi yo'qolganini payqaydi. Nimalar bo'layotganiga tushunmagan Sasha chodirga qaytadi, lekin chodirni allaqachon sariq, zaharli ilon egallab olgan edi. Охренеть! Shunga qaramay Sasha chodiringa ham, ryukzagingga ham deb suzishda davom etadi. Daryoning quyiroq qismida ayol qirg'oqqa bog'langan qayiqni ko'rib, boshqa sayyohlarni topish ilinjida o'rmon ichkarisiga kiradi. Gulxan yonib turgan kulba yonida u kechagi tanishi Benni uchratadi. Ben Sashaning narsalari yo'qolganini bilib, nonushtaga taklif qiladi. Suhbat davomida Ben asli britaniyalik ekanligi va o'zi tayyorlaydigan quritilgan go'shtni onasining sharafiga nomlaganini ma'lum qiladi. Sasha o'g'irlik haqida gapirganida, Ben o'sha vaqtda uni kuzatib turganini aytdi. Bu gaplardan esa Sasha shubhalanib ketishga qaror qiladi, lekin ketishidan oldin Benning qo'lida ryukzagi bilan birga yo'qolgan bilaguzugini ko'rib qoladi. Endi vaziyat ochiqlashdi. Ben chodiriga kirib, ayolning ryukzagini olib chiqadi. Shu bilan birga erkakning qo'lida o'qlangan arbalet bor. Prototip kolonkasida musiqa qo'ygan maniak o'yin shartlarini tushuntiradi. Musiqa tugaguncha Sashada qochish uchun imkoniyat bor. Keyin ov boshlanadi. У тебя есть время до конца песни, чтобы свалить как можно дальше. Sasha vaziyat jiddiyligini tushunib, qayiq tomon yuguradi. Maniak esa musiqa ostida raqs tushmoqda. Sasha daryo bo'ylab qochayotganida kutilmaganda sharsharaga duch keladi va qulaydi. Yaxshiyamki qizga zarar yetmadi. So'ng Sasha kiyimlarini yechib, changalzor tomon yuradi. Bir payt teparoqdan qandaydir shovqin eshitiladi. Bular boshqa sayyohlar bo'lishidan umid qilib Sasha yuqoriga ko'tariladi. Lekin afsuski u yerda Benning avvalgi qurbonlari yozilgan telefon turardi. Shu payt maniak paydo bo'lib, Sashani o'qqa tuta
boshlaydi. Lekin ataylabmi yoki tasodifmi o'q tegmaydi. Balki Ben ko'ngli xushlik uzoqroq bo'lishini xohlayotgandir. Sasha telefonni olib qochayotganida qiyalikdan pastga yana daryoga qulaydi. Lekin yana xavfsiz qirg'oqqa chiqib oladi va telefoni buzilganini ko'radi. Keyin Sasha qurinib, biroz kuch yig'ib olish uchun tamaddi qiladi. Keyinroq daryoda bir qayiqni ko'rib qoladi. Lekin Ben ham o'sha yerda edi. Ben suvga sakrayotgan vaqtda Sasha sekingina qayiqqa yaqinlashib, uni yechib ko'rinayotganida maxsus qo'yilgan tuzoqqa tushib qoladi. Ben esa shovqinni eshitib yetib keladi va zanjirdan tortayotganida Sasha maniakning yuziga qalampirli gaz sepib, uni to'xtatadi. Maniak ko'zini yuvayotganida Sasha arbaletni olishga harakat qiladi, lekin Ben zanjirdan tortib, qizni to'xtatadi va Sashani oyog'ini tuzoqdan chiqaradi. Keyin esa uni bog'lab, qandaydir marosim o'tkazishini aytadi. Shuningdek, u yoqilg'i quyish shoxobchasida Sashaga tanlash imkonini berganini, Sasha esa eng qiyin, har darajasini tanlaganini eslatib o'tadi. Ben Sashani tuni bilan yomg'ir ostida qoldirib, og'riqqa chidash ulg'ayishning majburiy bosqichi ekanini aytdi. Терпеть боль – часть взросления, Саша. Это важный жизненный этап. Ertasiga Ben Sashani qayiqda olib ketayotganida Sasha qutulish uchun uni suhbat bilan chalg'itishga urinadi. Biroq maniak uning harakatlarini sezib, qayiq ortidan bog'lagan holda sudrab qandaydir shubhali g'orga olib keladi. Ma'lum bo'lishicha, bu yer maniakning maxfiy ini bo'lib, u yerda avvalgi qurbonlarning jasadlari va trofeylari saqlanardi. Ben qurbonlarning jigarini yeyish uning kuchi va ruhini mustahkamlashga ishonardi. Tananing qolgan qismidan esa o'sha onasi sharafiga nomlangan va Sasha do'kondan sotib olib yegan quritilgan go'shtni tayyorlar ekan. Shundan keyin Ben o'zini kimligini ochiqlab, Sashaga dahshatli tishlarini ko'rsatadi. Sasha uni chalg'itish uchun onasi haqida so'raydi. Ma'lum bo'lishicha, onasi uning birinchi qurboni bo'lgan. Она была особенной. Она была первой. Tuyg'ularga berilgan maniak Sashani quchoqlaganida qiz uning qulog'idan tishlab oladi va ular yerga yiqiladi. Vaziyatdan foydalangan Sasha g'ordagi ariqqa sakraydi. Tros bilan bog'langan Ben ham uning ortidan tushadi. Qirg'oqda Ben uni deyarli bo'g'ib o'ldirayotganida bu usul uning marosimga zidligini eslab to'xtaydi. Fursatdan foydalangan Sasha tosh bilan psixopatning oyog'ini sindiradi. Shunda ular tros bilan ulangan holda ikki tarafga qarab yotishadi. Chunki trosni faqat Ben yecha olardi. Ko'p o'tmay Sasha qutulishining yagona yo'li qoyaga ko'tarilish ekanini tushuntiradi. Aks holda Ben qon zaharlanishidan, Sasha esa ochlik yoki yovvoyi tabiat qurboni bo'lib o'ladi. Buning uchun Sasha maniakka alpinizm asoslari va tugun bog'lashni o'rgatadi. Ben shart qo'yadi: agar meni olib chiqsang, seni ozod qilaman. Agar meni tashlab yuborsang, birga o'lamiz deydi. Sasha ko'tarilishni boshlaydi va jarohatlangan maniakni o'zi bilan birga yuqoriga tortadi. Pastdan ko'rinmaydigan qoya chetiga chiqqan Sasha maniakning trosini mo'rt bir daraxtga bog'laydi. Ben ko'tarilayotganida Sasha belidagi karabni yechishga urinadi. Buni sezgan maniak arqonni yana tortadi. Biroq Sasha qoyaga mahkam yopishib oladi. Ben ayolni pastga tortishga urinarkan, yonidan Sashaning kamari uchib o'tadi. Shu lahzada u hayoti endi bir tiyinga qimmatligini anglab yetadi. Keyin esa Sasha tros tugunini yechadi. Maniak esa muqarrar o'lim tomon pastga qulaydi. Kuch to'plagan Sasha qoyadagi har bir yoroqdan ushlab ko'tarilishda davom etadi. Nihoyat uch o'qiga chiqadi va holsiz holda yotib, baxtiyor jilmayadi. G'ira-shira qorong'ulikda u daryo tomon yo'l oladi. Sasha yo'lda ketayotganida tasodifiy bir mashinaga duch keladi. Notanish esa Sashani o'z avtomobili qolgan joyga yetkazadi. Keyin Sasha Ranger ofisiga borib, bedarak yo'qolganlarning manzili haqida xabar beradi. G'orga yuborilgan vertolyot yordamida 20 dan ortiq qurbonning jasadi topiladi. Qonxo'r qotilning faoliyatiga chek qo'ygan Sasha okean bo'yiga boradi va yerning kompasini suvga uloqtiradi. Shu tariqa Sasha turmush o'rtog'i bilan ruhan vidolashib, g'am-alamdan xalos bo'ladi. Film esa shu yerda tugaydi. Agar film sizga yoqqan bo'lsa, ko'rishingiz mumkin. Ссылка описаниеda.